Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugun hafta kuniga chorshanba, 7 may 2025-yil. Biz yana o'zimizni xonadonimizdan video съёмка ni boshladik. Manzillarimizni eslatib o'tamiz. Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, ekraningizda o'ng tomondagi obuna tugmachasini bossangiz, biz qo'yayotgan videolarni birinchilardan bo'lib tomosha kuzatib borasiz. Demak, biz boshladik. 9 bosh xunojin keldi. 7 ishti sog'liklari hamma sinovdan o'tdi. Bitta novvochcha bilan 10 ta. Hozir shularni video обзор ini qilib beramiz. Bo'ylari 90 sm dan 1.5 sm gacha. Narx navolari ham o'ta bomba qilib qilib beramiz. Xudo xolasa. Boqaman, hammasini bir qura qilib deydigan odamlar bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilamiz. Arqa oldi kelishgan, hammasi o'zimizni vodiyni mollari, Toshkent yoki Voha emas. Ana shu mollarni mana ko'rib turibsizlar, hamma yo'g'i zo'r kelishgan. Toza швед idan boqaman deydigan odam bo'lsa, mana hammasini sekin bitta-bitta video обзор ni qilib beramiz. Bo'y bastilari 90 sm dan 1.5 sm gacha ekan. Xudo xolasa, sog'liklari, yedi ishtilari sinovdan o'tdi. Ko'rib turibsizlar, hammasini mana kamchiliklari yo'q, o'ynab turibdi, sog'lomligi yaxshi. Qiziqqanlar ekran ostidagi nomerga aloqaga chiqishlari mumkin. Telegram, WhatsApplar ishlab turibdi. Munojillarni ko'rib turibsizlar, hammasi zo'r, salomatligi yaxshi. Bo'y bastilari ham dalaga qo'yib yuboramiz deydigan odamlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Vodiy bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor, boshqa viloyatlarga kelishilgan hollarda. O'tgan safargi qilingan videolarimizdan qolmadi. Bitta-bitta hammasini mana ko'rsatib o'tamiz. Orqa oldilari zo'r. Polvonliklari, sifati hammasi yaxshi. O'ynab turibdi, xudo xolasa. Narx navolari ham o'ta zo'r, xudo xolasa. 7 milliondan 8,5 milliongacha hammasini bir joyga olamiz deydigan odam bo'lsa, telefon qilsin, kelishtirib beramiz. 9 talovini bir joyga olamiz deydigan odam bo'lsa, narxini kelishtirib beramiz. Xudo xolasa yaxshi hammasi. Videoda kattaroq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, shuning uchun bo'ybaslarni aytib o'tyapmiz. Manzillarimizni yana bir bor eslatib o'tamiz. Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Videolarimiz yoqsa bittadan like bosib, kommentariyaga plyus belgisini qo'yib qo'yasizlar. Xudo xolasa videolarimizda kamchilik, xatolar bo'layotgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Mollarimiz hammasi zo'r o'ynab turibdi, xudo xolasa, kamchiliklari yo'q. Mana shu molni ham tavsiya qilaman. Xudo xolasa zo'r ekan, kallavoshlari ham mana ayiq singan. Novvoshchani videoni oxirida ko'rsatib o'tamiz. O'z bitta novvoshchamiz bor xolos. Hammasini bir joyga olamiz deydigan odamlar bo'lsa, 7 million 900 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка sini qilib beramiz. 8 milliondan emas, 7 million 900 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка xizmatlarini qilib beramiz. Boshqa viloyatlarga kelishilgan hollarda. Eslatib o'tamiz, video qo'yilgandan keyin uzog'i 1 kun, 2 kunda mollarimiz tugayapti. Shuning uchun telefon qilishda числа siga e'tibor berib qo'yamiz. Qaysi kuni qo'yilganiga uzog'i 2 kunda tugayapti mollarimiz. Ba'zi bir odamlar 3-4 kunda telefon qilishyapti, tugagandan keyin aytyapmiz, kelsa aytamiz deb. Ko'rib turgan bo'lsalaring, shu odamlar ham mana aloqa chiqaverasizlar. Bular hali ko'kka tushgan yo'q. Silos berdik, somonga qo'shib. Ko'kka boqamiz deydigan odam bo'lsa, bemalol yedi ichisini sinab olgandan keyin ko'kka qo'yishaveradi, xotirjam. Hozir novvoshchamiz bor, novvoshchamiz video obzorni qilamiz, keyin videomizni yakunlaymiz. Bo'ylari 1 metr. Oyoq qo'llari uzun. Kalla boshlari kelishgan mana. Shoxi yo'q, zo'r. Shoxi bor, mayda, u hali aytmaydigan shox emas, u o'zlaring bilasizlar. Bo'yi 1, to'ni ham, etvoshi ham yaxshi, xudo xohlasa aytmaydigan narsa emas. Narxi 10 200 000 so'm. Vodiy bo'ylab dastlabki xizmatlarni qilib beramiz. Ekraningizdagi nomerga aloqa chiqishlaring mumkin. Qiziqqanlar bemalol aloqa chiqaverasizlar. Hoş. Hurmatli obunachilar, shuning bilan videolarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yaxshi kunlarda uchrashishlik siz va bizlarga nasib qilsin. Oilalaringga, chorvalaringga Allohdan fayz baraka tilab qolamiz. Videolarimiz so'ngida yana bir bor eslatib o'tamiz. Videolarimizga bittadan like bosing, yoqqan bo'lsa поддержка turasizlar. Bu kanalimiz rivoji uchun bular mutlaqo tekin. Narx navolari 7 900 000 so'mdan bir joyga bo'lsa, 9 talovini dastlabki xizmatlari bilan qilib beramiz. Alohida savdo qilamiz deydigan odam bo'lsa, narxlari o'zgaradi, o'zlaring yaxshi bilasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishlaringga rivoj, xonadonlaringga fayz baraka tilaymiz. Doim yaxshi kunlarda uchrashishlik nasib qilsin.